ayol, nozik qalb egasi. U o'z kulgulari, mehri bilan butun dunyoni o'ziga bo'ysindira oladigan buyuk zot. Ijro etadigan allasi bilan qalblarga sokinlik, o'zgacha iftixor baxshida etkuvchi onadir. 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan bugun Termiz shahrida faoliyat olib borayotgan 4-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ona buyuk zot shiori ostida tadbir tashkil etildi. Unda maktabning boshlang'ich sinf o'quvchilari tomonidan raqs va she'rlar ijro etilib, barchaga ko'tarinki kayfiyat baxshida etdi deyish mumkin. Termiz shahridagi 4-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida 8-mart xalqaro xotin-qizlar kuniga atab ona ulug' zot tadbiri o'tkazilyapti. Mana shu munosabat bilan yurtimizdagi barcha ayollarni, opa-singillarni, hamkasblarimni 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Doimo yuzlaridan kulgi, lablaridan tabassum arimasin. Tadbirda maktab o'quvchilari ustozlarini tabriklashdi. O'quvchi qizlarni esa o'g'il bolalar raqslar hamda she'rlar orqali qutlashdi deyish mumkin.